Bugün dasturimizda Qozog'iston prezidenti Nurlan Yermekbayevni iste'foga chiqarish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Mudofa vaziri o'rniga kim keladi? Voqea joyidan so'nggi ma'lumotlar. Savdoda sherik yaxshi. Qozog'iston Rossiya o'rtasidagi tovar aylanmasi 27% ga o'sdi. Shov-shuvli bayonot. Qozog'iston arxeologlari dastlabki mushuk shu yerda xonakilashganini ma'lum qildi. Jambal viloyatida yuz bergan qurol yaroq ombori portlashi tufayli halok bo'lgan yana 3 odamning shaxsi aniqlandi. Ular mintaqaviy favqulodda holatlar departamenti xodimlari. Halok bo'lganlar 1995-yilda tug'ilgan katta serjant Quvatbek Gafan, 1987-yilda tug'ilgan serjant Adlet Adilbek va 1999-yilda tug'ilgan oddiy askar Alibi Kenes. Mamlakat ichki ishlar vazirligi rasmiy vakili Nurdilda Oraz shuni ma'lum qildi. Uning aytishicha, maxsus tergov taftish guruhi voqeani o'rganishda davom etmoqda. Bundan tashqari, falokat yuz bergan joyda ichki ishlar vazirligi markazi devoni xodimlari, sapyorlar va kinologlar brigadalari ishlayapti. Tiyishli sud saraptamalari tayinlandi. Voqea o'rnida tegishli sud ekspertizalari tayinlangan. Voqea yuz bergan joyda sapyorlar brigadasi bor. Kinologlar qidiruv ishlari bilan mashg'ul. 15 nafar harbiy xizmatchi va qutqaruvchining tanasi topildi. Jamoat tartibini saqlash, falokat oqibatlarini bartaraf etish uchun 800 dan ziyod politsiya xodimi va milliy gvardiya askarlari jalb etildi. 113 ta maxsus texnikadan foydalanilyapti. Ularning 54 tasi politsiya departamentiga tegishli, qolganlari boshqa davlat tashkilotlaridan, mamlakatlik organlardan shumuldirildi. Mudofa vaziri iste'foga chiqdi. Shuningdek, davlat rahbari Qosim Jo'mart To'qayev Qozog'iston mudofa vaziri Nurlan Yermekbayevning iste'fosini qabul qildi. O'rniga Murat Bektanov tayinlandi. Avval u mudofa vazirining birinchi o'rinbosari, Qurolli kuchlar bosh shtabi boshlig'i bo'lgan. 2016-yilda u Sharq mintaqaviy qo'mondonlik rahbari etib tayinlangan. Yana 4322 odamda COVID aniqlandi. Qozog'istonda koronavirus tarqalishi davom etyapti. O'tgan kecha kunduzda 4322 odamda PCR tahlil COVID-19 mavjudligini ko'rsatdi. Kundalik o'sish bo'yicha antireytingda Almaty hamon peshqadam. Megapolisda 1309 odam xastalandi. Ikkinchi o'rinda Qarag'andi viloyati. 551 bemor ro'yxatga olindi. Uchlikka 376 holat aniqlangan Nur-Sulton shahri ham kiradi. Pandemiya boshlanganidan buyon mamlakatda koronavirus yuqtirganlar umumiy soni 790 mingga yetdi. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, 113 ming nafardan ziyod qozog'istonlik COVID-19 ga qarshi davolanyapti. Shundan 25 ming nafardan ziyodi statsionarlarda. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda Qozog'istonda 5 million 365 ming nafardan ko'proq odam emlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistondagi 20 yillik harbiy missiyasini yakunladi. So'nggi amerikalik askar Qobulni tark etdi. Bu haqda AQSh Qurolli kuchlari markaziy qo'mondonligi rahbari Kenneth Frank McKenzie ma'lum qildi. Uning aytishicha, ketish oldidan amerikalik harbiylar o'zlariga qarashli 26 ta avtomobil va 73 ta samolyotni yo'q qilgan. Afg'oniston poytaxtidagi xalqaro aeroport Taliban nazoratiga o'tdi. Ular Qobulda davlat tepasiga kelganidan buyon 122 ming odam, shu jumladan 6 ming amerikalik olib ketildi. I'm here to announce the completion of our withdrawal from Afghanistan. AQSh qo'shinlari Afg'onistonni tark etdi. Shu tariqa biz bu mamlakatdagi jangovar missiyamizni yakunlaymiz. Qobul aeroportidagi raketaga qarshi mudofaa tizimi so'nggi soniyagacha ishlab turdi. Ketishdan oldin uni ishdan chiqardik. Also the end of the nearly 20 year mission. Ayni vaqtda O'zbekiston Afg'oniston bilan chegara ochilgani to'g'risidagi ma'lumotga raddiya berdi. Vazirlik chegarani kesib o'tishga bo'lgan har qanday urinish qonunchilikka ko'ra ta'qib qilinishini ma'lum qilgan. Ushbu mamlakat tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati mazkur ma'lumotni tasdiqladi. Xavfsizlik masalasi hisobga olingan holda Termiz nazorat o'tkazish punkti yopilgan va yaqin orada ochilishi rejalashtirilmayapti. Qo'shni respublikada ma'lum qilishlaricha, ushbu davlat qochoqlarni qabul qilmaydi. Faqat havo yo'li orqali boshqa davlatlarga tranzit qilinishiga yordam beradi. Qozog'iston va Rossiya o'rtasidagi hamkorlik kengaymoqda. 2021-yilda ikki mamlakat o'rtasidagi tovar aylanmasi salkam 11 milliard dollarga yetdi. Bu esa o'tgan yilgidan
26.7% ko'p. Qozog'istondan qo'shni respublikaga bug'doy, guruch, Portland sement, temir rudasi, shuningdek tabiiy gaz kondensati, o'g'itlar va boshqalar yuborildi. Shu bilan birga, mamlakatimizga kiritilayotgan Rossiya investitsiyalari hajmi ham oshmoqda. U o'tgan yilgidan 10% ortdi va 12 milliard dollardan ziyodni tashkil qildi. Sarmoya asosan qayta ishlovchi sanoat, savdo, moliya va sug'urta sohalariga kiritildi. Ta'kidlash joizki, davlatlar turli yirik qo'shma loyihalarni ko'zda tutmoqda. Shulardan savdo, qurilish sanoati, farmatsevtika, neft kimyosi, yengil sanoat sohasidagi 30 ta loyiha ro'yobga chiqarish bosqichida. O'tgan yil yakunlariga ko'ra, Qozog'istonda barcha turdagi transport vositalari yordamida 4 milliard tonnadan ziyod yuk tashilgan. Bu 2019-yildagidan 6% kam. Sanoat va infratuzilmaviy taraqqiyot vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, faqat temiryo'lchilar barqaror natija ko'rsatgan. Bu yo'nalishda 4% o'sish kuzatildi. Tranzit yuk tashuv ham ko'paydi. 7 oy davomida uning hajmi 37% ortdi. Bu yuklar asosan Xitoy, Yevropa, Xitoy yo'lagi orqali olib ketildi. Avtomobil va temir yo'l transporti vositasida yuk tashishda cheklovlar qo'yilmadi. Mintaqa ichida ham, boshqa mamlakatlarga ham yuk erkin olib ketildi. Hamkorlik kengaytiriladi. Qozog'iston birinchi prezidenti kutubxonasi delegatsiyasi Jenevadagi BMT siyosat, xavfsizlik, kutubxonalar va arxiv bo'limi Jeneva markazi rahbariyati bilan uchrashdi. Tadbir davomida tomonlar global hamda mintaqaviy xavfsizlik masalalari yuzasidan qo'shma loyihalarni ro'yobga chiqarish yuzasidan hamkorlik qilish to'g'risida memorandum, shuningdek niyatlar to'g'risida maxsus maktubni imzoladi. U ko'p tomonlama, xalqaro munosabatlarni, arxiv va tarix sohalarida, shuningdek BMT faoliyati, Qozog'istonning tarixiy merosini o'rganishda hamkorlik qilishga qaratilgan. Tadbir Semipalatinsk yadro poligoni yopilishining 30 yilligiga bag'ishlangan. Организация Объединённых Наций является уникальным учреждением, которое BMT kutubxonasi noyob tashkilot bo'lib, unga Millatlar Ligasi davrida asos solingan. Unda BMTning yadro quroli tarqalishiga qarshi faoliyati o'z aksini topgan. Qozog'iston va shu jumladan Elboshi kutubxonasi uchun bu juda muhim yo'nalish, chunki u birinchi prezident tarixiy merosining bir qismi hisoblanadi. BMT kutubxonasi va birinchi prezident kutubxonasi o'rtasida bajariladigan ishlar borasida juda ko'p umumiy nuqtalar bor. Qator qo'shma loyihalarni ro'yobga chiqarish, ma'lumot almashish, kitoblar, nashrlar, arxiv hujjatlarini baham ko'rish shular jumlasidan. Первого президента есть много точек соприкосновения. Kazakhstan is a proud member of the Barchamizga ma'lum, Qozog'iston Birlashgan Millatlar tashkilotining munosib a'zosi. U yadroviy qurolsizlanishga, xalqaro hamkorlikka, ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirishga katta e'tibor berib kelayotgan mamlakat. Shuning uchun ham biz bugun imzolangan hamkorlik to'g'risidagi memorandumni yuqori baholaymiz. Shuningdek, Qozog'iston va Jenevadagi BMT ofisi o'rtasida ham aloqa bor. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev BMTning Jenevadagi bo'limi bosh direktori bo'lib ishlagan. Men uning rahbarligi ostida mehnat qilganman. Uni shaxsan taniyman va bu yerdagi faoliyatini yuqori baholayman. Served under him, I know him personally and admire him for what he has done here in the UN. Jambil Jabayevning tanlangan asarlari qirg'iz tilida chop etildi. Bishkek shahrida o'tkazilgan to'plam taqdimotida oqin ijodining tadqiqotchi va muxlislari to'plandi. Jamilxonli klassikning 175 yilligiga bag'ishlandi. To'plamga u hayoti davomida yozgan ko'plab she'rlar kiritilgan. Bu esa kitob qiymatini oshiradi. Bundan tashqari, qirg'iz motivlari bo'yicha yozilgan asarlari ham to'plamdan o'rin olgan. Kitob jami 1000 nusxada chop etildi. Jambul ata оставил огромное наследство, в которых идеи воспитания. Jambul ota ulkan ijodiy meros qoldirgan. Ularda yoshlar va bolalarni tarbiyalash, mustaqillik, qozoq va qirg'iz ma'naviy madaniyati qoyalari o'rin olgan. Bu fikrlar buyuk bobomizning har bir ijod namunasida ko'zga tashlanadi. Qozoq va qirg'izov они пронеслись через всё творчество нашего великого деда.
Klassik şiirleri ohanga solib o'qilganida ulardagi o'ziga xos mazmun yaqqol ko'zga tashlanadi. Mazmun dolzarbligi, asar ohangdorligi tufayli oqin san'ati umum xalq muhabbatini qozona olgan. Ko'pchilik olqishini olgan Jambil Jabayev ochiq gapiradigan, improvizatsiyadan cho'chimaydigan san'atkor bo'lib yetishdi. Taniqli qozoq shoirining 175 yilligiga bag'ishlangan bayram konsertiga kelganlar bunga yana bir marta amin bo'ldi. San'atga daxldorlik. Qozog'iston Milliy muzeyida mustaqillikning 30 yilligiga bag'ishlangan maxsus loyiha ishga tushirildi. Uning doirasida ilk marta ekspozitsiyaning yosh mehmonlari noyob badiiy asarlar bilan tanishish borasida mashhur mo'yqalam ustalarining benazir va o'ziga xos uslubini ko'chira oladi. Будем писать различные картины. Мы будем использовать масло, акрил и акварель. Turli kartinalar chiza olamiz. Buning uchun moy bo'yoq, akril va akvareldan foydalanamiz. Eng murakkabi moy bo'yoq. Chunki uni o'rganish uchun yillar zarur. Ko'p odamlar muzeyga borish shunchaki zerikarli ish deb o'ylaydi. Bunga erinadi ham. Ba'zilar tushunmaydi. Aslida esa muzey ziyorati juda g'aroyib. U ichki dunyomizni boyitadi, ruhiy kuch beradi, ilhom, kuchli energetika beradi. Этот поток энергии, вдохновения. Ta'kidlash joizki, mazkur loyiha poytaxtdagi art studiyalardan birining yordamida ro'yobga chiqarildi. Unda iqtidorli rassom Tagira Kasayeva ham o'qiydi. Mo'yqalam sohibasi koreyalik musavvir O Song Yuning Yulduzli tundagi daydilik asaridan ilhom oldi. Я выбрала вот эту вот картину. Кстати, меня, потому что она очень глубокая, и мне нравится на ней вот вид. Men ortimda turgan kartinani tanladim. Chunki u juda teran mazmunli. Asar akvarelda chizilgani juda yoqdi. Chunki akvarel men uchun juda yaqin material. Bu ish juda hayajonlantiruvchi, qamrab oladi. Avval muzeylarga borib, biror asardan nusxa olmaganman. Bu boradagi dastlabki tajribam. Yuragim to'lqinlanib ketyapti. Hayotimni san'at bilan bog'layman. Faqat aynan qaysi yo'nalishda borishimni bilmayman, ammo ijodkor bo'lishim aniq. Но еще не определилась какой именно специальностью, но вот именно творчество. Milliy muzeyda bunday amaliyot davom etadi. Yosh avlodga maydoncha taqdim etiladi. Ular tasviriy san'at va grafika asoslarini o'rganish imkoniga ega bo'ladi. Qozog'istonlik arxeologlar shov-shuvli bayonot berishdi. O'g'izlar poytaxti 10-11 asrlarda paydo bo'lgani to'g'risida fikr noto'g'ri. Sirdaryo sohilida joylashgan Jamkent shahri 7 asrda bunyod etilgan. Tarixchilar aynan shu yerda qadimiy obyekt hududi birinchi qadimiy mushuk xonakilashtirilgani haqida xulosa qildi. Kuni kecha Qo'rqit Ota universiteti arxeologlari bu yerdan mushuk izini topishdi. Bu esa u itdan oldin xonakilashtirilganini ko'rsatadi. Shunga ko'ra, shahar avval taxmin qilganidan ancha qadimiyroq ekanligini taxmin qilish mumkin. O'g'iz xonlari poytaxti bo'lgan Jankent tarixchilar e'tiborini o'ziga jalb etib kelyapti. So'nggi yillarda uning hududida keng ko'lamli arxeologik tadqiqotlar olib borildi. Olimlar noyob topilmalarga duch keldi. Qal'a darvozasi, minoralar, markaziy ko'cha, qadimiy turar joylar katta qiziqish bilan o'rganilmoqda. Mahalliy rahbariyat ko'p sonli tarix sirlari va jumboqlarini bag'rida saqlab kelayotgan ushbu hududni turizm obyektiga aylantirish niyatida. Mutaxassislar fikricha, shahar ochiq osmon ostidagi muzeyga aylanishi jahonning barcha hududlaridan sayohatchilarni jalb etishi mumkin. Qozog'istonning bosh teatri Astana opera yubiley arafasidagi yangi 9 mavsumini boshladi. Mavsum ochilishiga bag'ishlangan gala konsert Konstitutsiya kuni 30 avgustda bo'lib o'tdi. Sahnaga chiqqan mamlakatning taniqli artistlari vatanparvarlik va klassik kompozitsiyalarni ijro etdi. Shuni aytish lozimki, yangi mavsumda katta ishlar amalga oshiriladi. Teatr 5 premyera va'da qilyapti. Yil rejalari haqida teatr opera truppasi mudiri Azamat Jiltirkozov hikoya qildi. Ол үш опера, екі балет. Әрине, ол өте үлкен. 9-ші маусымны 10 жылдық юбилей маусымыға тәйірлік шеклінде режалаштырдық. Қазіргі 9-ші маусымда 5 премьера тәйірленіпті. Олардан 3-тасы опера, 2-тасы балет. Бір маусымда 5 спектакль тақдим етіш осан емес. Лекін хаммасы көңілдегідек өтшіге ішонамыз. Бұдан тасқары, артистларымыз Чимкент опера театры сахнасында өз сәнатын көрсетеді. Күні кеше Майра Мухаммед қызы біз білән бірге шұғылланды. Бүгін Чимкентте жанымға өз постановкасы Домалақ
Ханы алып кетті. Қазір білесіздер, Шымкент театрын басқарып отыр. Өзінің жаңа қойылымын, Домалақ ана операсын әкеле жатыр.